endi qiyomatni kichkina alomatlari ham bor. Bu alomatlar boshlandi. Sekinlik bilan mana ko'rib turibmiz. Shu alomatlar qanaqa alomat? Birinchisi, kishilarni boshiga shunday bir zamon keladiki, foiz yemagan, riboxo'rlik qilmagan odam qolmaydi. Foizxo'rlik qilmasa ham changi yuqadi. Buni qanday tushunamiz? Sizu biz riboxo'rlik qilayotganimiz yo'q. Foizxo'rlik qilayotganimiz yo'q. Lekin odamlarning oshiga boramiz, to'yiga boramiz. Odamlar baqadir imkoniyat bizni rozi qilishadi. Yeyotgan oshimiz nimani hisobidan bo'ldi? Qo'limizga kelayotgan pul nimani hisobidan kelib turibdi? Ustimizga kiygan libos nimani hisobidan keldi? Uni farqiga bormaymiz. Imkon qolmasa ekan, saqlana olmay qolar ekansiz. Har tomoningizdan riboni changi yuqib turadigan bir zamon keladi. Allah barakani ko'tarib qo'yadigan zamon shunda bo'ladi. Foiz qo'rqlik qilmasangiz ham uni changi yuqadigan zamon qiyomatni بسم الله الرحمن الرحيم الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا